Oysulu, shoshmang. To'xtasangizchi. Goh sizga qarayman, goh suratga qarayman. Qarab, hayron bo'laman. Suratimni ko'rib, o'zimdan ko'nglingiz to'lmagan bo'lsa, nachora, yoqmadim shekilli, keta qolay. Yo'q, yoqmadingiz demadim. O'xshatolmadim-da. Ha, endi bosmaxonadagilarning hammasi ham sizga o'xshagan rassom emas-ku, og'a. Siz mening rassom ekanligimni qayerdan bildingiz? Axir asarlarimni ko'rganingiz yo'q-ku hali. Nega bilmas ekanman? Axir bultur Olmaotada bo'lib o'tgan rasmlar galereyasida bo'lganman. Siz chizgan natyurmortlar, olma, uzum, anor, qo'lim bilan ishlab olay deganman-a. Tajub. Yana bir ta'jiblanadigan tomoni shundaki, qancha qidirsam ham sizning natyurmortlaringizdan boshqa asarlaringizni topa olmadim-da. Shuning uchun ham bu yerga keldim-da, Oysulu. Qishloq qanday yaxshi, hamma narsa yangi, hamma narsa qiziq. To'g'risi, qishlog'ingizga ishim tushib qoldi. Qishlog'ingizga deng. Meni vaqtim oz edi, og'a, keta qolay. Shoshmasangizchi, Oysulu. Axir ko'nglimdagi gaplarni hali aytib ko'rganim yo'q. Meni izlab keldingizmi desam, qidirib kelganingiz bitta qishloq ekan-ku. Topganga o'xshaysiz. Xayr, og'a. Sulton. Qiz bolaga ham shunday so'zlarni aytar ekanmi? Baxtingni topding. Endi qo'ldan boy ber. Oysulu!